Demek assalomu alaykum qadrli obunachilar, juda ko'p obunachilarimizdan shu WordPress sayt haqida ma'lumot berishimiz haqida iltimos nomalar kelib tushibdi. Shuning uchun shu sayt haqida ma'lumot berib o'tsak, qanday qilib registratsiyadan o'tamiz, qanday qilib Bitcoin Satoshi ishlaymiz. Biz bergan ssilka orqali saytga kirganingizdan keyin mana shunday belgi chiqadi. Uni bosib saytga kiramiz. Albatta, birinchi navbatda saytdan registratsiyadan o'tamiz. Birinchi navbatda o'zingiz uchun ism tanlaysiz, ya'ni nick. Masalan, to'n. Ikkinchi joyga esa elektron pochtangizni kiritasiz. Uchinchi joyga o'zingiz uchun osonroq bo'ladigan parol. Mana parolni ham kiritib oldik. Endi hisob yaratishga kiramiz. Men hozir Google Translate'dan foydalanayotganim uchun bu o'zbekcha, sizlarda inglizcha chiqadi. Mana, demak, WordPress saytiga xush kelibsiz. Biz mana sizning boshlang'ich bo'lishingiz elektron pochtaga teng. Bu inglizcha chiqadi sizlarda albatta. Yopib turamiz. Saytga kirdik. Buni qaytarib olish va qo'shimcha funksiyani yoqish uchun foydalanish sozlamalarini elektron pochtangizni tasdiqlang deyapti. Ya'ni elektron pochtamizga kirib, saytni tasdiqlaymiz. Demak, hozir elektron pochtamizga kiramiz. Bir sinxron qo'yamiz. Do'stlar, mana WordPress saytidan xat kelgan, uni bosib kiramiz va verify email deb bosamiz. Do'stlar, shu elektron pochtaga tasdiqlovchi xat kelish biroz kechikadi, bir yarim soatlar vaqt oladi, lekin tasdiqlab olish kerak. Mana hozir bizning elektron pochtamiz tasdiqlandi va qaytadi tugmasini bosib kiramiz. Mana do'stlar, bizning elektron pochtamiz tasdiqlandi. Endi bemalol Satoshi ishlashimiz mumkin. Ochamiz. Mana bu birinchi bosqich do'stlar. Mana birinchi bosqichda sizlarga har bir soatda, mana hozir bir soatda 5 ta tosh beradi. Buni har soatda kirib bosib turishingiz kerak, bonus olib turish kerak. Mana bunday qilib bonus olamiz. Hozir bu sayt reklamalar orqali pul ishlaydi. Juda ham ko'p reklama bu. Mana 5 ta qimmatbaho tosh bizga berilgan, 55 ta bo'ldi. Mana bunday qilib ochib, mana 6700 satoshi ishladi. Xuddi shunday qilib ishlayverasiz. Do'stlar, bu birinchi bosqichda 5 tadan tosh beradi. Mana 100 XP bo'lganda keyingi bosqichga darajani ko'rish. Darajani oshirasiz, ya'ni ikkinchi darajaga o'tasiz. Bunda sizga 10 tadan tosh berib boshlaydi. Hozir ko'rsataman. Mana birinchisida 5 ta tosh, ikkinchisida 10 ta tosh, uchinchisida 15 ta, 20 ta va 25, 35 ta tosh beradi. Har soatda ularni o'ttirishingiz kerak. Undan tashqari saytga do'stlaringizni taklif qilib ham bepul tosh va bepul XP ni olishingiz mumkin. Shuning uchun taklif qiling. Bo'limiga kiramiz. Va mana bu uzr do'stlar, mana bu bizning do'stlarimizni taklif qiluvchi link hisoblanadi. O'shani tarqatib do'stlarimizni saytga taklif qilamiz. Hozir men o'zimning asosiy profilimga kiraman va sizlarga qancha to'plaganimni ko'rsataman. Do'stlar, mening bu asosiy profilim, ko'rib turganingizdek 3 million satoshi ishlaganman. Bu satoshi bilan 5 million bo'lganda men pulimni chiqarib olishim mumkin. 5 million satoshi qancha bo'ladi hozir? Juda ham ko'p reklamasi bor bu saytda. Hozir menda mana ko'rib turganingizdek 294 dollar pul bo'ldi. Mana shu 5 million bo'lganda chiqarib olaman. Hammaga xayr do'stlar, bu saytdan pul chiqarishni ham albatta video qilib ko'rsataman.